Sehrli narsani olib kelmoq kerak mana. Bratan oling. Nondiraman. Choyni. Qarochi chiqdi. Vegetarianlar bilan. Bolalar qaranglar. Sekin bo'lsa nima bo'lib ketmaydi-a. Sherskan olganlarni qaranglar. Okay. Bolalar Mersmi yokida Teslami? Qaysi biri? Kommentariyada qoldiringlar. Bir yozsanglar Mers, ikki yozsanglar Tesla. Biz mana Hiltonga keldik. Bir sotka. Mangi Mers Tesla. Kiyonakar kelyapmizmi? Mers Tesla. Mers Tesla bizaga. Hiltonga bizani tako kiyonakar chaqirsa, sekinchiga kirib, tako lo'xki, mana ketamiz. Bir roga. Pesaki? O'zingizmisiz? Bitta o'zingizmisiz ish qilib deng. Nima? VIP mehmonlarga kechqurun tadbirda, mega treningda, tadbirda hamma mehmon ham qilishadi. Yevcha. Nima, otga tiqveraymi hammasini? Любой narsa yeysan ukam. Voy, gap yo'q. Любой. U ano ham birinchi o'tkazilmayapti, ham na uruvini bo'yapti. Restoranlarni ko'ryapsan, ajoyib. Gap yo'q, bolalar, qarochi. Nima san? Bu yerga kelganmi deya oldim. Nam nam sahifasi, qarochi. Bola sekin tiqar. Tiqar. Avto tuning komandasini olib kelsam, mana hech narsa qolmaydi, bolalar. Allah, ovqat tekin bo'lsa lom yutishgani mana. Qarochi, hamma bolalar ana qo'qinishdan chiqib tashyapti. Nimadirlar bordi, qarochi. Hamma mega treningdan chiqib, ovqat bazm qilishyapti. Chunki hamma och qolib ketuvdi mana, hamma kelib olgan. Faqat tiqish bor. Shuna gaplar, lekin bolalar zo'r. Mazza qonmiz, ha. Tako nimadirlar bordi, deyman. Bir sotgan ikkita tarelkani tiqib yubordi hozir mana bola isrofga sotdi. Tuhmat bo'libdi, kizonim tuhmat bo'libdi.